Hey yo bo'ldi. Sizlar bilan yana Mr. Gaming do'stlar. Bugungi video sizlar bilan Soccer Superstar o'yinini o'ynab, Cristiano Ronaldoga o'xshab o'yinni olib borishga harakat qilaman do'stlar. Videoga albatta like, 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 like bosib qo'yishni unutmang. Bo'lmasa ketdi do'stlar. Qani boshladi. O'zbekistonga qarshi Mongoliya ekan. Hup, biz bunda pas beramiz. 9'ga qadar uramiz birgalikda do'stlar. Awesome, awesome. Level ye. Ha, chiqola. 2-2 o'ynab qo'yibdi-ku. Tak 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 tak. Yaxshi. Qirg'iziston. Kirgizistonga qarshi. Qirg'izistonni yuztalik yutamiz xudo xohlasa. Hoppa. Agratib demoqchi edim. Hay erkak, o'zim boqqanman-da bu Mardonbek. Jud Bellinghamga o'xshaydi, lekin Mardonbekda bu. 1-0 ga xo'rlanmiz. Juda yaxshi-da. Ha, endi bizani U18 ligamiz Milanga qarshi Bergamo Calcio yorib qo'yishga harakat qilamiz. Nop, e. Mana shu tepib yuborsakchi. Umuman dabdala chiqadi, to'g'rimi? Seyf qiladi. Qayerda seyf? Shuni katta yumalab ketgan katta shunaqa bo'ladi. Yaxshi. Men bunga ber. Ye chibiriq. Ha. Ha. Qattiqroq ber. Yaxshi. Tiqib uramiz. Pas ber, короче. Ye! Yuzim kasha. Men o'yinchilarim. Voy bila. Mobile Legends, DLS MLSdan zerikdim-da o'shanga. Bir skori mana shu o'yinni bir qo'ygim keldi-da. Nima qilyapti? Ye. Ha, bu narsani yemsin-da. Chichqoq. Mardonbekda to'p. Mardonbek bunaqa pas. Nima qilyapti? Bunga pas. Mardonbekda tiqvar ular. Ye. Nima bo'lyapti? Bular xiydir deyapti. Xiytirman-ku men. To'g'ri ham o'zbekda. Bekorga sajda qilmaydi-da, men-ku chunki. Nasini yemsin-da. Победа do'stlar. Победа. Easy yutdik. Bunaqangi odamlar easy. Yana treningmi? Yana treningmi? Jonga tegmadimi shu treningga? Ha. Ha. Ha, bu Ronaldoning finti ekan demak. Qaranglar. Ye. Ha, tovuq. Sekin suqib qo'ysang nima qiladi? Powerful bo'ldik. Nima bu? Bo'ldi, internet o'chirdim. Endi chiqmasa kerak xudo xohlasa. Ketdi o'zani. Levelimiz nechi bo'ldi? 17 bo'ldi. Tojikistonga qarshi juda hard o'tdi, hard ekan. O'zimiz hardmiz-ku. Biz ekspertmiz-ku. Unda pas berarsak, De Bruyne'ga o'xshab. Biz aldashini qara, bu jujuq miyani. Ay, mana Mardonbek. Ana senga. 2-0 ku hard ekan, qaranglar. Ana ko'rasan, Neymar Eto'o-ku men o'yinchilarim. Hop, bundoq pas beramiz. O'xshaydi. Vau, o'tib ketganini qaranglar. Uzoqqa tepib qo'yamiz. Voy, bo'la. Normalni seyf qildi. Yu bulu. Pas ber. Ya. Kalla bilan suqib ketamiz. 3-0 hard. Sezmayapman. 3-0 Tojikistonni. Levelimiz вообще oshib ketdi. Superligada Adayniga qarshi o'ynaymiz. Udaynimi, Uduynimi? Udney. Pas nima ham qilardik bu? Mana shu yerdan biz udarimiz bor. Nima qilyapti? Hop, e bili. Yo'q, bo'lu. Kim? 6-raqam egasi pas bersak. Trivelka bilan suqib qo'y. Voy, zo'r. Powerful. Muratdi. Penalti. Bering Mardon-ku bu, Mardonbek-ku, Mardonbek. Nimaga yana reklama chiqyapti? Internet tushiruvdimi? Nimaga chiqadi? Internet tushiruvdim. Chempion bo'ldik Bilaret bilan. Mana ko'p to'p ber, ko'p to'p ber. Bo'ldi. Tarianoga qarshi o'yin olib boramiz. Nima penaltimi? Yo'q bo'ldi. Ko'tar tepaga, Karvaxalga o'xshab. Hoppa. Ya. Ama yulduzcha urgim kelyapti-da. Kiradigan odam yo'qmi? Зато yulduzcha tegdi. Men bilan o'ynashmalaring. Chempion emasmiz, lekin yutdik. Keyingi bosqich. Xo'p, endi klub tanlaymiz. Lissabondan Termiz, Milan Reds. Fransiyadan Legend klubi ekan bor ekan. Milan Redsda qolaveramizmi yo? Bitta kalt ochamiz, mayli do'stlar. 3, 2, 1, 0. Давайте. Давай, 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 reklamangga sani. Fransiya, ye, Lil ekan. Nima ko'rasiz? Milan yaxshi-ku. Hop, qaysi raqamni olamiz? 21, 4. 4 dan boshqa qaysi raqam eng zo'ri bu yerda? Hop, shartnoma imzoladik uzoq vaqtlarga. Ha, ko'rdinglarmi mana-ku. Hop, pas Mardonga, Mardon yetib oladi. Bunda suqib qo'yadi. Voy, yaxshi zarba berdi. Sekin biz ham bunda suqib qo'yamiz. Perf, ye. 2-1 ga yutqizayotgan ekanmiz do'stlar. Nima qilyapsan? Kinolga yutqizayotgan ekanmiz. Bala. Ye, bala. Pas bermam kerak. Tiq var. Tiq. Tiq ana shunaqa 2-1 вообще. Yaxshi pas. Хороший pas Maminga. Ya, chichqoqlar, nima qilyapsizlar? Pas berma menga. Kallasi kuzat. Ye. O, pas ber. Yaxshi. Mardonbek. Mardonbek. Nima bu, ey? Da. 2-2. 1.2 bilan Egilib ko'zi Napoliga qarshi kuchli komandalar tushmoqda. Yaxshi bo'ladigan. Sodda o'ynash kerak do'stlar. Vau! Birga chiqdi. Yo'q, buni qanaqa qaytardi bu darbi? Day, Lakakani yiqitdik. Yaxshi. Yo, bala. Yo, qanaqa darvozabon bu? Давай, давай, давай. Buni ham 2-0 ga chichivamiz. Chichivamiz. Chichivamiz biz вообще. Ha, блядь, сука. Chichqobz biz. Va, o'tganni qarasanglarchi. Yo! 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 Yo, бля! Ha, o'ynasaymiz. Vau, o'tganda aydi, isqirtagansan-da. Ye, bala. Mana shuni yutaylik, ey. Chiq hujumga Mardonbek. Mardonbek, Mardonbek. Voy mana bu pasini. Yaxshi. Suqvar. Voy bala. Juda kuchli darvozabon ekan. Napoli shunchalik kuchlimi? Bala. 2-1 ga tushdik a, ah, yezim. Ha. The bestda anaqa oldi. Bellingham, ey Mardon. Давай Genovaga qarshi. Genova, seni yoramiz biz hali. Genova. Va, mana shu yerdan udar tegib ko'ramiz. Shtanga tegib qoldi-da. E, tushdida buni haqiqatdan. Ha, Roberto Carlos qilamiz. Блядь. Juda zo'r gol urdik lekin do'stlar. Juda zo'r gol urdik. Ну, pastda, bana. Bo'ldi do'stlar. Hoppa. Vau, qiyin tarafdan tegdi. Bekor qildim shuni, buni ham buyog'ini. Qancha yuboraman? 2-0 уже xo'rlab qo'yaman. Do'stlar, hozir bundoq qilamiz. Narsalarni olib, shu bilan pul shu ekan. Keyingisi mana bunaqa soch deyapti. Keyingisi mana bunaqa deyapti. Bo'pti. Do'stlar, video shu yerda tugaydi. Videoga albatta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bo'lmasa, xayr, bye bye.